Assalomu alaykum gaz balon kuzatuvchilari. Bugun Sergelida filialimizga kelganmiz. Hosilaga bu filial lokatsiyasini aytib o'taman. Mana ko'rishingiz mumkin Qumariq mosti. Shunda Qumariq mostining yonginasida 2 etajli bino joylashgan. Shu birinchi etajda ustanovka qilib beramiz, ikkinchi etajda ofisimiz joylashgan. Ofisimizni hosilaga ko'rsatib o'taman. Xo'p, mana kirasizlar ikkinchi etajga chiqib, shunda o'ng qo'lda ikkinchi eshigimiz joylashgan. Eshigimizga yozib qo'yilgan mana gaz balon to'shko'zi. Xo'p, ichkariga kiramiz. Ichkarida xodimlarimiz o'tiribdi. Kelsanglar, dokumentlarni topshirasizlar, tekshirib sizlarga xohlasanglar naqdga, xohlasanglar bo'lib to'lash halol nasiya savdoga, ya'ni jarima penalasiz qo'yib berishadi. Bizda propan ham bor, metan ham bor. Naqdga bo'lib to'lashga xohlasanglar, agar imkoniyatingiz yo'q bo'lsa, bez vznos, ya'ni boshlang'ich to'lovsiz ham sizlarga qo'yib beriladi. Shunda xonamizga kirganingizda sizlar tushunishingiz uchun mana har bitta reduktor, kran, hop, kompyuter, injektor, hamma narsani alohida originali Xitoyga qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yganmiz sizlar uchun. Bizda qo'ydirasizlarmi, boshqa joyda qo'ydirasizlarmi, kelsanglar o'zingizlar tushunib olasizlar. Chiroyli zapchast originali qanaqa bo'ladi, Xitoyga qanaqa bo'ladi, boshqa joyga borsanglar ham aldanib qolmaysizlar. Gaz balon o'zi tanlasanglar hech qachon adashmaysizlar. Sizlarga sifatli original zapchastlar bilan qo'llanamiz. Bu videoni gaz qo'ymoqchi bo'lgan hamma tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Sergelidagi okalarimiz sizlarni kutib qolamiz. Gaz balonda ko'rishguncha. Like bosishni unutmanglar.